Mana shu videodan ko'rib 3 million 100 ming so'mga kattagina 12 kishilik stol stulini xarid qilsanglar bo'ladi. Assalomu alaykum. Mebel Abzor obunachilari, qalaysizlar, yaxshimisizlar? Kayfiyatlar yaxshimi? Qadirdonlar, stol stul ishlab chiqaradigan birinchi qo'l usta Azamjon akani ishlab chiqarish xonadoniga yetib kelganmiz. Manzilimiz Andijon viloyati Oltinko'l tumani bo'ladi. Bundan 5 oy oldin ham mebellarni abzor qilib chiqarib berganman. Pastroqda turibdi. Ko'rsanglar bo'ladi. O'shanda ham qandaydir bir kommentariyada muhokama bo'lib ketgan. Nimaga bu darajada sifatli, hamma yo'q joyida, lekin arzon degan ma'noda. O'sha videodan keyin juda ham ko'plab obunachilarimizga mebellar qilib berdi, zakazga qilib berdi. Mana shu ko'rib turganlaringizlar ham hammasi Samarqandga, Navoiyga, Andijonga, Namanganga ketayotgan obunachilarimizning mebellari ekan. Buyurtma hammasi sotilgan mana. Qadirdonlar, video davomida mana shu mebellar hammasi obzor qilinadi. Necha metr, materiali nima? Ma'lumotlarni ustani o'zidan eshitasizlar. Azamjon akam yordam beradi, o'zi tushuntirib beradi. Ustani o'zidan eshitganinglar boshqa baribir. Keyin yana bitta ma'lumot, Andijon akam uzoq ekan demaysizlar. O'zbekiston bo'ylab mana Samarqand, Navoiy hamma viloyatga jo'natyapti, dastavkasi kelishilgan holatda ekan. Pastdagi nomerlarga yozib qo'yaman, Telegram, WhatsApplari bor. Chiroyli qilib ishlaydi, bitkizib beradi, ishonchli usta, garantiyali, xudo xolasa. Video yoqsa like bosib, kanalga obuna bo'lib qo'yasizlar. Mebel Abzor kanalidasizlar. Siz bilan Hoji Akmal Jo'rayev, usta Azamjon aka. Qani bo'lmasa Abzorga ket. Rahmonur Rahim, qadirdonlar, obzorimizni boshlaymiz. Azamjon aka, assalomu alaykum. Va alaykum assalom, assalomu alaykum. Xo'shingizmisiz? Keldingizmi? Rahmat, charchamang. Xudoga shukr. Oldingi videodan juda ko'p obunachilarimizga qilib berdingiz-ku aka. Hamma O'zbekiston bo'ylab, hamma viloyatga qildingiz-a? Qildik, xudoga shukr. Nima demoqchiman? Hamma viloyatga, qadirdonlar, uzoq ekan demanglar, hamma viloyatga jo'natib beradi. Bir kunda yetib boradi aka. Isuzuda. Isuzuda bir sutkada yetib boryapti. Shunaqa. Bugun chiqib yubordi, ertaga kechki payt yetib boryapti, xudo xolasa. Hali sharmanda qilmasdan olib boryapti shu pullar ham. Xudo xolasa, masofa uzoqligini muammosi yo'q obunachilar. Xo'p, aka, mana shu o'zingiz yordamlashaverasiz. Endi birinchi shunisidan boshlaylik. 12 talik korishnevay ekan-a bunimiz. Bunimiz 12 talik korishnevay, materiali lislar rossiyskiy yog'ochda bo'lgan. Xonalarimiz xontaxta bo'ladi, har doimgidek. Xona razmeri 275 ga 110 bo'ladi. Standart razmer, 12 talik razmeri. Rangi koreshnevi, mebelli svet, xona tanlamaydi, kir ushlamaydi, xudo xolasa. Chiroyli chiqdi. Bu yerlarni mana chesterlik qilib qo'yibdi obunachilar, mana o'tiradigan joylarni baland qilib yumshoq qilib qo'yibdi. Orqasi o'zidan ekan. O'zining materialidan bo'ladi. Qo'ysanglar bo'laveradi. Xo'p. Qadirdonlar, bu stoliga ham bitta ahamiyat berib qo'yasizlar, bunaqa gullarni ham joy-joyiga keltirib qo'yganman, chiroyli qilib. Shuni yiqitsa xontaxta bo'ladi, ha? Xontaxtdan juda ko'pchilik qanday bo'ladi deb so'rayapti, mana mashina shunday yotqiziladi. Narigisini ham bu yoqqa yotqiziladi, xontaxta bo'ladi. Tushunarli. Pasayadi, 35-40 sm xontaxta bo'ladi. Shu mebellarimiz hammasi shunaqa. Hammasi bo'ladi, xontaxta bo'ladi. Xontaxta qilib ishlatsa bo'ladi. Tushunarli. Xo'p. Bu Samarqandga ketyaptingiz-a, Kattaqo'rg'on. Bunimiz Samarqand Kattaqo'rg'onga chiqib ketyapti. Nech pulga qanaqa kelishdinglar? Oxirgi narx aka. Xo'p. Buni chesterligimiz, korishnevi chesterligimiz 3 million 100 ming so'mga chiqyapti. Aha. 12 talik lislar yog'ochda bo'lgan. Qoyilay, 3 million 100 ming-a? Aha. Yo'lkira undan tashqari. Yo'lkiradagi dastavkaga alohida. Tushunarli. Andijonning o'ziga, Andijon shahrining ichida bo'lsa, dastavka ichida bo'lyapti. Bo'ldi. Andijondan tashqariga bo'lsa, kelishilgan holda dastavka qo'shiladi yo'lkirasi. Tushunarli. Va yana bitta narsani aytib ketay. Masalan, Andijon, Namangan, Farg'ona bo'ladigan bo'lsa, o'zimizning qop chexollarimiz bor, shuni kiydirib olib beryapmiz. Xo'p. Agar Andijon, Namangan, Farg'onadan tashqariga chiqsa, Toshkent, Samarqand, Buxoro, Dashyoga ketadigan bo'lsa, falgaga o'raladi, falgasiga qo'shilib qoladi ozgina. Sabab Isuzuda urinmay boradi mahsulot. Shilinmay borish kerak, a? Chiroyli borish maqsadida falgaga o'raladi. To'g'ri, endi u falgaga o'rashdan unaqa qimmat narsa emas, lekin o'rattirib olsanglar qadirdonlar juda ham zo'r bo'ladi. Hozir telefon qilishsa ham shuni haqdan qilib bera olasiz, aka? Qilib beramiz. Ilojisi bor-a? Bor. Xo'p. Keyingi mebelimizga o'tamiz.
Keyingimiz bu ham 12 tali lisvak, bu ham qarashlimi mebelli svet, faqat buni materialligi. Bu chesterli bo'lsa, bu materiallik. Mayra. Aha. Mana shu mana bitta gulini keltirib qilgansiz-ku shuni. Aha. Sidini spinga o'tiradiganimiz, suyanadiganiga guli keltirib qilinadi. Tushunarli. Bu ham mana chiroyli chiqdi. Bu joyi o'zgarsa, pul o'zgarmaydimi? Bu joyi o'zgarsa, puliga qo'shilib qoladi. Sabab mana gulini keltirishga kichik rasxod bor. Shuning hisobiga mana chesterligimiz 3.100.000 chiqayotgan bo'lsa, bunisi 3.200.000 chiqadi. 100.000 so'm rol o'ynaydi xolos. Endi bu gulini keltirish uchun materialni o'xshi joyini qirib yuborasiz. Albatta, albatta. Kerakligini olamiz-da, shuning hisobiga material ko'p ketib qoladi. Ha, bo'ldi, lekin razistatsiya ham 100.000 so'm ekan xolos, qadrdonlar. Ko'rib qo'ysanglar bo'laradi. Xolosiz unaqasidan, xolosiz bunoqa material, lekin shu ham ancha ochib yubor ekan mebellarga. Juda chiroyli. Demak, bunisi 3.200.000. 3.200.000 chiqar uydan chiqib, optim narx bizda. Aka, manoni rangi o'zgarsa, oq desa, shampa, min narsa ranglar bor-u endi sizlar sohilar. Xo'p. Mash ko'rinishda oq qiladigan bo'lsa, oqichicha qimmatroq chiqadi. Sabab, sizlarga rasxodi baland bo'ladi uni. Tushunarli. Kraskasiga qarab. Ha. Tushunarli. Xo'p. 3.100.000 so'm, 3.200.000 so'm. Bunisi Bunisi ham 3.100.000 chiqaradi. Ha, chesterlik. Chesterlik. Shampan svet deyiladi bu. 3.100.000 chiqaradi bu ham. Bu ham xontaxta bo'ladi. Rangi ochroq so'raganlarga mana bunaqasi ham bor ekan qadrdonlar. Chesterlik deganda bu tugmalari mana tugma ko'ryapsizlar. Bunda tugmasi yo'q. Mana materialni o'zini gulini keltirib qilishgan. Shunisiga hozir mana farqini tushuncha berib qo'yay. Shu guli keltirib qilib bering, shu ko'rinish desiz. 100.000 so'm narxiga qo'shilar ekan. Yo bunaqa tuymaligi yo'qdi desiz, 3.100.000 so'mdan ketar ekan. Bu ham 3.100.000 ekan. 3.100.000 chiqaradi bu ham. Tushunarli, mana qadrdonlar bitta ko'rib, e'tibor berib qo'yasizlar. Eng keyin mana kamerani yaqin olib kelib ko'rsatganimda jilmiriga, green topga, kraskalarga e'tibor berib qo'yasizlar. Tiniq holatda chiqqan, hali kraska oqib qolmagan, bosh qolmagan. Nima demoqchiman? Ustaning ishiga ham, sifatiga ham e'tibor beringlar. Qon taxtalarini ustiga ham bunaqa erinmasdan gullardan chizib qo'yishgan. Xo'p. Keyingisiga o'tsak. Endi shu joyda bitta savol bor Azamjon aka. Mana mana mebellardan ham misol keltirsak bo'lar ekan. Hozir buni ham obzor qilamiz qadrdonlar. Aka, mana gulini tanlasa, mana materialni ham endi buyurtmaga demoqchiman, xonasi gilamiga, aboyiga, mehmonxonasiga moslasa, i mana oyog'i anaqa joy gulliklardan ham qila olasiz. Qilamiz, zakasiga qarab qilib berila oladi. Misol zakas xonani podsvetkasiga qarab, materiallik qilib bering, yo oyog'ini gullik qilib bering, tepasini boshqacha stilda qilib bering. Xullas kalam nima demoqchiman? Любой stilda, любой posonada qilib beramiz. Tushunarli. Bular ham asl buyurtmachilarga YouTube obunachilari zakaz qilgan holati, zakaz bo'yicha tayyorlangan ishlar. Boshida aytib o'tdingiz, asl Navoiy, Asaka, misol Namangan, bu ham Andijon, nariginimiz xudo xolasa Navoiyga chiqib ketadi u ham. Bu ham Namangan, xuddi shuni singari asl YouTube podpischiklari zakaz qilgan. Tushunarli. Shularga tayyorlaganmiz. Xo'p. Endi bunisiga keldi yana bitta. Bu ham o'sha chesterlik. Chesterlik. Mayr oq rangi. Ha. Nech pul bu aka? Bu ham 3.100.000 chiqyapti. Shular hammasi 12 talik-a? Ha, bular hammasi 12 talik edi. Xo'p. Endi yana bitta narsa, bitta narsani aytib ketay. Bizda mana shunday ish qilamiz. Kasha qo'yiladi, yong'oq poson qilinadi. Baquvvatligini aytib, ertaga olgan odam qiynalmay xizmatini qilib beradi. Ishonarli, yog'ochlari, taxtalari quruq yog'ochda bo'lgan. Tushunarli. Stobi qilib bergan odamga cho'chimaymiz, garantiyasini beramiz. Tushunarli, tushunarli. Ana shu joylarini ham e'tiborga olib qo'yasizlar, sababi o'sha joylarda ham farqi bo'lishi mumkin ekan. Shu joyini bitta inobatga olib qo'yasizlar. Xo'p, keyingi mebelimiz bu nima deyilardi guli boshqacha? Moychechak. Moychechak fason. Kapalak 100% yong'oq. Ha, bu yong'oq ha? Bu yong'oq. Bular hammasi lisvak. Bular hammasi lisvak. Bu yong'oq. Yog'och, bunisi yong'oq. Bu 12 talik ekan-a? 12 talik, aha. Orqalarini ham bitta ko'rib qo'yinglar, qadrdonlar, manaqa pardalik qilib, nima babonchiga? Babonchiga. Qilib qo'yishgan ekan. Juda chiroyli, lekin bu ham. Bu ham beshli narsa ekan.
Bunimiz xona 320 uzuni. Aha. Endi biri 17 standart razmer bo'ladi. Ustki laminat. Nariga ko'ra uzunroq ekan. Ha. Lisvadiki 275 bo'ladi, buniki 320 bo'ladi. Sababki, mananing gabariti bor. To'g'ri. Shuni hisobiga buni sal kattaroq qilinadi. To'g'ri. Bu o'rtasida choki bor, qadamlarni ulanadi. Chokini ham bilinmaydigan qilib yuboribdi. Mana. Zargaronni ishlab qo'yishgan hamma joyiga. Bu necha pulga qilib berdingiz? Qanaqa? Ketyaptimi bu ham? Xo'p, bunimiz ham ketyapti. Bu Andijon iz bosganga, bu ham YouTube'dan ko'rib zakaz qilgan. Xo'p, 12 talik 5 million 800 ming so'mga chiqyapti. Tushunarli. Ha, endi bu Andijonda o'ziga ekan, yo'l kirasi. Dastlabkichida bu. Tushunarli, tushunarli. Mana qadrdonlar, ko'ringlar. Yong'oq deyapti, e'tibor berib qo'yasizlar. Mana gullari ham eng chiroylisidan 5 million 800 ming so'mga olasizlar. Mana shuni. Qadrdonlar, xo'p, keyingisiga o'tsak. Bu ham o'shami gul? Bu ham ashi. Materiali boshqa. Bu bunaqa moychechak gul. Faqat materiali boshqacha. Zo'r material ekan. Keyin mana u qadrdonlar, mana chekasi arqon deydimi? Arg'amchi gul. Arg'amchilarini e'tibor berib qo'yinglar. Yaxshilardan ekan bu. Ikki mana u baland. Mana necha ishlayapsiz? Xo'p, buni baland bo'lishini sababi ochiq-oydin aytish kerak. Shu narsaga tushunmovchilik sabab bo'lyapti. Bunimizga ham mana tagiga biz DSP qo'yamiz, mana. Qattiq mantiq. Qattiq DSPdan qo'yamiz. Shu DSP kattalik hisobiga kengayadi, ko'tarilaydi. Masalan, 06 dan qo'yiladigan bo'lsa chiqmaydi. Bunimiz 9, lekin 12 ga o'xshab turadi. İşte baladga o'xshatadi. Santimetri 9 santimetr standart, lekin 12 ni kachitvasini bera oladi. Tushunarli, tushunarli. Xo'p. Mana shu ko'k rangi ham chiroyli o'tiryapti, aka. Bu kraskasi oq, tilla rang beri, i material ko'k qilib qo'ygan, ya'ni ajrab turadi-yu bir-biridan. Buni orqasi nima? Babonchi. Babonchi bu ham, babonchilik. Biz ishlar hammasi babonchi qo'yamiz. Agar xohlamay, xohlamasa, qo'ymay desa qo'ymayapmiz, lekin bu qo'ymang degan 100%dan 10% chiqyapti xolos. Ya o'sha ham orqa tomondagi videoni ancha ochib yuborar ekan. Xo'p, bu qanaqa narxi bu? Bu ham 5 million 800 chiqyapti. Bu ham yong'oq. Yong'oq 100% yong'oq bu ham. Masal haligi kraskani tagida bilinmaydi, lekin bironta detalida allashgan joyi yo'q. Ha, boshqa baqatera nimadir aralashgan. Yo'q, baqatera, yasin, qayrag'och degan narsa yo'q. 100% yong'oq. Sabab ertaga yo'da javob berishimiz bor-da, shuning uchun 100% deyilyapti, 100% ga javob beramiz. 5 million 800 ga 5 million 800 chiqadi bu ham. Chiqyapti, ha. Tushunarli. Xo'p, aka keyingisiga o'tsak. Keyingimiz materiali lisva yog'ochda bo'lgan. Aha. Plastik spinka. Hali mana uzunchoqligi hali xurram deslatib turadi. Ho, xurram posonga tortadi. Plastik spinka mana. Tushunarli. Bu ham qandaydir ana haytek uylarga juda chiroyli o'tiradi mehmonxonasiga. Bu nechtalik bo'ldi? 12 talik. 12 talik. Xona 275 ga biri 10. Paypaq tumba bo'lgan bu ham. Buni 20 talik desa, 24 talik desa, hali buyurtma haqida gaplashdik-ku. Buni qilib bera olasiz? Zakaz, misol juda ko'p qilinyapti, qildik ham mana. O'tgan safargi obzoringizdan keyin juda ko'p ish qildik, Xudoga shukr, rahmat sizga. 24 talik desa ham qilib berdik. 36 talik desa ham qilib berdik. Qani 20 talik, 18 talik juda ko'piga qilib berdik. Xona meni mana qa razmer deydi, razmeriga qarab turib, shtugini chiqarib aytib, podsvetkasini aytadi, xonasiga moslab qilib beryapti. Shu xonasining razmerini aytsa, siz o'zingizdan maslahat berasiz, siz 20 talik tushadi, 18 talik tushadi deb turib, uni pulini aytganda chiqarib berasiz. Ha, ha. Xonani podsvetkasiga qarab, razmeriga qarab, mana xona, mana masalan 7 metr, 8 metr desa, monga moncha shtuk tushadi. Rangi manaqa, manaqa svetda tushadi deb taklif beramiz. Mijoz biz bergan taklifni o'ylab ko'rib aytadi, mana qilib qilib beryapti bizniki, kelishib turib. Shuni o'zi necha pulga ketyapti? Mana 12 talik. Mashturish 3.5 millionga chiqib ketyapti. 3.5 million so'm, arzon ekan bu fasonni. Orqalari o'zidan ekan, qadrdonlar, ko'rishinglar mumkin. Xo'p, bu ham lisva, nimaga bu 3.5 million, narigilar 3 million 100 degan savol tug'ilishi mumkin. Sabab nariginimizdan buni bo'yi balatroq, posoni xurram posonga tortadi, sipsini spinkasi splashdan tushgan to'liq. Shuni hisobiga 3.5 million chiqyapti.
tushunarli, tushunarli. Aka, ana orqadagi kichkinagina, o'shani ham bitta ko'rsatib qo'yaylik. Bu ham zakazmi? Bu ham zakaz. Yong'oqdan-a? 100% yong'oq, 6 talik. Mana, ixchamroq, kichkinaroq so'raganimizga 6 kishiligi ham bor ekan, qadrdonlar, mana ko'rishinglar mumkin. Necha buni stoli? Zo'r bo'pti lekin. 180 ga 1 metr. To'liq. Shunaqa kichkina doiborlarga shunaqa odam zakaz qilgan endi. Yo'q, buni chamam oshxonaga zakaz qilishgan. Navoiyga chiqib ketyapti bu ham. Ozbekga bir kampligini qo'ydik 6 talikni. 6 talikdan 6 kamplik zakaz qilgan bitta mijoz. Ey, zo'r bo'pti shu ham-chi. Necha talik desangiz mana qilib bera oladi qadrdon. Necha pulga chiqib ketyapti bu? Mash turishi 3.150.000 so'mga chiqib ketyapti. 3.150.000 so'm yong'oqdan 6 talik. Buni ham endi anu listva shunaqalardan ham 6 talik bo'lsa bo'ladi. Muammo yo'q. Asha aytapman, zakazga qarab shtugini, posonini qilinaveradi. Lubo posonda qilib beramiz. Ha. Azamjonaka, endi anu skeletingizda turibdi mebellar, o'rab yuborganingiz. Hali falga bilan o'raymiz dedingiz. O'shani ham o'ralganlari turib tushlardi, bitta ko'rsataylik. Mayli. I o zakat topkalaringiz bor ekan. Shu haqida ham bitta ma'lumot berib qo'yaylik. Mana shu endi ombor skeletimiz ekan-da, xona desak ham bo'ladi. Tushunarli. Bu o'ralganlar ketyaptimi shunda aka? Mana shuni mana falgaga o'raymiz, tashqariga bo'lsa deyildi, mana mana shu holatda o'raladi. Falga mana qalinidan qilamiz. Bittaga shtobi skotchlab, oyoqlarini ham o'raladi. Tushunarli. Nimaga isuziga yuklab mijozni qo'liga yetib borgungacha urinmay, shilinmay boradi. Shu maqsadida mana shu holatda falgaga o'raladi deyiladi. Mana xonlari ham o'raladi, bu orqa tomoni, oldi tomoni, asosiy ko'rinish tomoni mana shu holatda o'raladi mana. To'g'ri, ko'rindi. Tushunarli. Bunimiz, xo'p, bu ham Samarqandmi deykin, shunaqa, shu yerga chiqib ketyapti bu ham. Ketyapti-da. Buni mana qo'l qo'yadigan bilan qilib beribsiz-da. Ha, buni asha kreslolik qilingan bunimiz. Zakaz shunaqa bo'lgan, ha, ikki tomonida kreslo bo'ladi. Oldingi birinchi qo'ygan videoda qo'yilgan kreslolik. To'g'ri, to'g'ri. Karishni esdan qo'yganmiz. Uttasindan ko'rib zakaz qilgan, oqidan zakaz qilgan, shundan asha chiqib ketyapti. Bu taxlanib turganlar zakatovkamiz. Zakatovkalar, ha? Tayyor holatda zakatovka olib, najdagini qilib, jilvirini qilib, sepib tayyorlab chiqariladi. Mana bemalol telefon qila olasan. Nechta desanglar, cheklanmagan miqdorda. Bular mana endi tayyor bo'lib tayyor bo'layotgan jarayon bular. Mayllarga arqon qo'yiladi. Ha, arqon qo'yamiz. Arqoni asi qimmatidan qo'yilyapti arqoni. Xudo xolasa mana mana. Asi. Tushunarli. Qadrdonlar, mana ko'ryapsizlar. To'liqligicha obzor qilindi. Dastavka masalasi, nech puldan, qanaqa fason, rangi o'zgarsa hamma ma'lumotlar, hamma joylari so'raldi. Endi mana videoni boshidan oxirigacha telefon nomer yozib qo'yganman. Azamjon akaning raqami bo'ladi. Shunda Telegram, WhatsApplari bor. Bemalol murojaat qila olasizlar. Mana sexlargacha yoritib berdik, xudo xolisa. Murojaat qilsanglar, 12 tali, 14 tali, 20 tali mana fason yoqdi deb anig'ini aytsanglar, 2 minut ichida telefonda o'zida pulini ham hisoblab beradi, xudo xolisa. Azamjon aka, sizga ham katta rahmat. Rahmat, tushuntirib berganingiz uchun. Sizga ham rahmat. Qadrdonlar, Mebel Abzor kanaldasizlar. Video yoqsa bitta like bosib, kanalga obuna bo'lib qo'yasizlar. E'tibor uchun hammaga rahmat. Keyingi videolarda ko'rishguncha.